Endi fidye. Fidye de nimani tushunamiz desa, fidye mana shu Ramazon oyida roza tutishlikka qodir bo'lmagan odam o'zini gardanidagi farz amalda yetishlik uchun fidye beradi. Masalan, yoshi qari odam rozani tutolmaydi. Bu odam nima qiladi desa, bu odam endi o'sha fidyani bir kunlik miskin, miskinni bir kunlik qanchaga qorni to'yadi. Buni endi idoramiz 25 ming so'm deb. Endi to'yib hali oshxonalarda ja baqvat baqvat ovqat yeyishmas, balki 25 ming so'mga agar bir kunga ehtiyojini qilib o'sha o'rta holatda me'yorda qilsa qorin to'yar ekan. Demak, bitta odam bir kunlik tuta olmagan ro'zasiga 25 ming so'm ajratib turib, bu endi kimlar? Masalan, qariyalar ro'za tutsa kasali ziyoda bo'lib ketadigan, masalan, hali sahar bor odamlar har 2 soatda taomlanib turmasa bo'lmaydi. O'shnaqa odamlar, endi mabodo kasal odam keyin tuzaladigan bo'lsa, bu endi fidyani bermaydi. Balki keyin tuzalganda ro'zani bir kun qazosiga qazo qilib tutib beradi. Bu faqat ro'zani keyinchalik ham tuta olmaydigan odamlarga berishlik vojib bo'ladi.